Assalomu alaykum, hurmatli kanalim kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandman. Bugun sizlar bilan yana bitta biskvit tayyorlaymiz. Bu biskvitimizni mantiqasqonda tayyorlashga harakat qilaman. Alloh yor bo'lsin, xudo madadkor bo'lsin deb ishimizni boshlaymiz. Demak, bismillahirrohmanirrohim. 4 ta tuxumni chaqib olamiz. Oqini sarig'idan ajratib, mana ko'rib turibsizlar. 1 chimdim tuz solib mikserlashni boshlaymiz. Mana mikserlashda davom etyapmiz. Tuxumni oqqa ko'pirib, katta-katta pufaklar yo'qolib maydalashib boshladi. Endi bunga 160 gramda shakarni bo'lib-bo'lib solib, yana ko'pirtiramiz. Har doimgidek qattiq bezi holatiga olib kelamiz. Mana bizimiz deyarli tayyor bo'ldi. Mana ko'ryapsizlar. Endi uni bir chetga qo'yib, tuxum sarig'ini ishlaymiz. 4 ta tuxumni sarig'ini mikserlashni boshlaymiz. Mikserlash davomida 90 ml sutni quyib, uni ham aralashtiramiz. Massamizni ko'pirtiramiz. Endi tuxum sarig'ini tuxumni oqiga solib, asta-sekinlik bilan aralashtiramiz. Pastdan tepaga qilib bir yo'nalishda aralashtiramiz. Mana ko'rib turibsizlar. Bizning shakli deyarli o'zgarmagan, qattiqgina bo'lib turibdi. Endi 160 gramda un, 40 gramda kraxmal, razrif litr 10 gramda hammaligini bir idishga solib aralashtirib olamiz. Mana endi aralashmamizni elakchada o'tkazib, bo'lib-bo'lib xamir qorishni boshlaymiz. 2-3 tomchi vanil ekstraktini solib yuboramiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi uni qolipga solib pişirişge jo'natamiz. Tak, endi men buni mantiqasqonda pişirmoqchiman dedim. Shuning uchun bitta tovaga formani joylashtirdim. Endi tovamiz eski ekan, gap topmaylar, boshqasi mantiqasqonga sig'madi. Mana uni yog'och cho'pcha yordamida oralarini birta urib yubordim. Mana endi uni mantiqasqonga joylaymiz. Mana mantiqasqonni listdan teskariga ag'darib tavamızı o'rnatadigan qilib joyladim. Mana ko'rib turibsizlar. Mana. Endi mantiqasqonni qopqog'ini bitta sochiq bilan o'rab, mahkam yopamiz. Shu zaylda biskvitimiz 1 soat, shu 70 minutlarda o'rtacha olovda pishib chiqadi, xudo xohlasa. Mana biskvitimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turibsizlar. Anchagina baland, to'g'ri 10 cm chiqmasidan 8 cm chiqadi balandligi. Mana oralarini ham ko'rib turibsiz, xom qolgan joylari yo'q. Teskari ko'rdik. Mana endi biskvitni teskarisiga ag'darib, folga qozidan ajratib sovutishga qo'yamiz. Bu biskvit to'yg'in sariq bo'lmay, ochimtir sariq bo'lib pishar ekan. Endi bug'da pishgandan keyin svetni bera olmaydi, lekin umuman xom qolmaydi. Bemalol krem bilan to'rt bezatsa bo'ladi. 100% ishonchli. Mana ko'rib turibsiz. Oqimtir sariq svetda bo'lar ekan. Lekin bu degani xom emas, pishgan 100%. Hozir oralarini kesmada ko'rsataman. Mana ko'rib turibsiz. Mana 3 bo'lakka bo'lib olaman, xudo xohlasa. Bundan keyin 4 yoyaman, uni ham kanalimga joylayman, nasib bo'lsa. Mana oralarini ko'rib turibsiz. Ana. Menimcha pechkasi yo'q, duxovkasi yo'q ayollar uchun bu juda ham yaxshi variant bo'lsa kerak. Azizlarim, bugungi video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Men bu hozir bu biskvitni strechga o'rab, xolodilnikda saqlab qo'yaman. Keyingi video roliklarda 4 bezatgan ko'rsataman sizlarga, xudo xohlasa. Kanalimga obuna bo'lib, uni ham ko'rasizlar degan umiddaman. Bizni qo'llab yuborib, bitta like bossangiz juda xursand bo'lardik. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Aziz kuzatuvchilarim, bizga sarf etgan vaqtingizga rozi bo'ling.
Keyingi roliklarimizda uchrashguncha sog' salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.